Akalar, bolalaringlarni nimaga qiziqishini bilmayapsizlarmi? Mana sizlarga biza yechim topib qo'ydik. Qiziqtiradigan детский foto apparatlarimiz keldi. Digus brendidan. Ko'rinishiga e'tibor beringlar, juda ham chiroyli, klassika bo'ladi. Детский fotoapparatlar 3 xil rangda bo'ladi. Pink, oq, qora rangda. Komplektida mikrofleshga qo'yadigan adapteri bo'ladi. Zaryadkasi. Narxlarni kelishtirib chiroyli narxlarda qilib beramiz. Abu Saxiy R66 do'kondan kelib xarid qilib qolsanglar bo'ladi. Dizayniga e'tibor bersanglar bo'ladi. Juda ham chiroyli. Oyoq qilib ishlashini ham ko'rsatib beramiz. Mana yonyapti. Videoga olishi. Fleshga qo'yib bemalol video rasmlar olsanglar bo'ladi. Mana. Kimga shunaqa fotoapparatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Abu Saxiy R66 do'konga kelaverasizlar. Narxlarini kelishtirib chiroyli narxlarda qilib beramiz. Abu Saxiy R66 do'kon.